Ha, bugun tizzalab uzuk berishlikni romantika, lo'xlikni romantika deyapti. Bu lo'xlik u hariplik u lattavoshlik u. Ko'pchilik ichida qiz bolaga tizzalaydi, agar chumoq bo'lmasa agar. Tizzalab, bunaqa qilib, bir narsalar qilib. Romantika pardani ichida bo'ladi u tizzalashlar. Ya deymanki, pardani ichida tizzalab uzuk bermanglar, u endi deyman-da. O'zi islomda romantikasi eng zo'ri faqat bu pardani ortida bo'lganligi uchun ko'p yoshlar bilmaganligi uchun tushunmayapti. Buni Yevropa, G'arb shuni откровенный qilib yubordi. Juda ko'pchilik shunga taqlid qilib yubordi-da. Mana orqaga gul otishlar qayerdan kelgan? O'sha Yevropadan, g'ayri dinlardan kelgan odat bu. Gulni orqaga otsa emish, bittasi ushlab olsa baxtli bo'larmish. Ha, u aqlga sig'maydigan ishlarda bular. Masalan, bittalari nikoh uzugimni yo'qotib qo'ydim qora aka, o'shandan beri qo'rqyapman deydi. Yaxshi qiz yo'qotibdi. Ko'ryapsizmi, bu nikoh uzuk degan narsa qayerdan kelgan? Ha, bir kun 80 dan o'tgan otaxon qo'llarida turibdi, yechmasdan. Tilla uzuk, tilla erkaklarga harom bag'igasi, to'g'rimi? Ha, bu meni nikoh uzugim. Bu nimani hal qilib beradi? Xo'p, nikoh uzuk tualetga tushib ketdi deylik. Nima, baxtdan tualetga tushib ketgan bo'ladi? Mana shu yerda o'tirgan deyarli 99% bolalarning nikoh uzuklaring yo'q. Baxtli yashayapsizlar u. Baxtli yashayapmiz, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Uzukni o'shim daxli yo'q. Baxtli, chiroyli yashash uchun ayol ayoldek, yigit yigitdek bo'lsa bo'ldi, tamom.